Arkadaşlarımdan gerçekten Murat Burun'un cevap istim olacağı sonra 32 bin gittiyse bir tane aşk edilir. Şundan tabi gaz istim olacağı 10.500 tane. Söyledim gaz tahmin olacağı istim olacağı ise 22.200 tane aşk edilir. Bunda böyle ben işte bölgenin uzunluğu cam 258 kilometre kolunda bakarak tabi gaz istim. Tabi gaz istim olacağı ilk gazı verilir. Şundan yukarı basınlığı 28 kilometre, orta basınlığı 60 kilometre, pas basınlığı 170 kilometre aşk edilir. Tabi gazdan kodalanan çöplü burcada sonra ise tumanımızı 126'dan taşk edildi. Şundan 4'te akın kez, yani midan zaprak edilir. 26'da burcu taşk edildi ve kogenler ise mayda taşk edildi ve hoşuma edildi. Uzbekistan Rusya Gaz Prezidenti 2020 yılı 24. sentyabrda 48-40 sonra karar gaz olsun. Tabi gaz nazaratını ve soğukatını avtomatlaştırır sizin cari içiş loyakasını amalga aşırışa dair qo'shimcha chora tadbirlar to'g'risidagi qarorning ijrosini o'z vaqtida va sifatli ta'minlash maqsadida tumanimizda ishlar jadal olib borilmoqda. Jumladan 10.550 nafar aholi iste'molchilariga aqlli gaz hisoblagichni o'rnatish maqsadida 10 brigada tuzilgan bo'lib va ular to'liq moddiy texnik baza va kerakli ehtiyot qismlaridan ta'minlangan. Ular tomonidan bugungi kunga qadar 9877 dona, ya'ni iste'molchilarning 94%ini zamonaviy gaz hisoblagich o'rnatildi. Kunlik o'rnatishlar soni esa 30-35 tane tashkil qilmoqda. Hisoblagichda o'rnatish mutlaqo bepul amalga oshirib, bu orada xarajatlar gaz ta'minot korxonasi o'z zimmasiga olgan. Zamonaviy hisoblagichlarning ishlash tizimi oldini to'liq amalga oshirishga mo'ljallangan bo'lib, qarzdorlik yuzaga kelgan taqdirda iste'molchining telefon raqamiga ogohlantirish yuboriladi va hisoblagich avtomatik tarzda o'chadi. Iste'molchi tomonidan to'liq amalga oshirilgandan so'ng gaz ta'minot korxonasi xodimlari ko'magida yoki 1104 qisqa telefon raqamlari orqali bog'lanib gaz ta'minotini tiklashingiz mumkin bo'ladi. Maishiy gaz balonlari bilan jami 9574 ta xonadon ta'minlangan. Ta'minlanganlik darajasi 112% tashkil etadi. Gaz to'ldirish inshootlari bitta bu Narpay tumaniga Paxtachi tumaniga xizmat qiladi. Paxtachi Isuzu avtomashinasi, ya'ni iste'molchilarga gaz yetkazib berish 4 mashinamiz bor. Ularning oylik tashish quvvati 329 tonna, ya'ni 16450 dona xonadonga yetkazib beriladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020 yil 8-oktyabrdagi 11-chi sonli farmoniga asosan suyultirilgan uglevodorod gazni yetkazib berish avtomatlashtirilgan tizim joriy etilgan. Bunda 30574 ta har bir xonadondagi maishiy gaz balloniga bir martalik bir kod deydi, ya'ni stiker deymiz bizlar. Stikerli kodlar o'rnatilgan bo'lib, 29 mingta xonadonga ID kartalar tarqatilgan. ID kartalar hozir klik, payment orqali o'shalarga pul tashladi. Shular orqali balloni 22400 o'z narxida olish imkoniyati ega bo'lmoqda hozir fuqarolarimiz, iste'molchilarimiz. Narx hamma joyda bir xil bo'ladi. Narx bir xil, o'sha kartaga butun respublika bo'yicha narx bir xil. 22400 yo, endi 26000 to'lasangiz ham bu kartangiz ichida qolgan stavkasi qolib ketaveradi. O'shani kartadan olinglar. Shuning uchun mana bu avtomatlashtirilgan tizim joriy qilindi. Kartani hamma xonadonga yetkazganmiz. Lekin borib o'sha paynetga yo anovga borib tashlamaydida, oqibatda mana mashinamiz borganda talab qiladi baloni deydi. Kartani olib ketsa, kartani tashlamaydi. Majbur bo'ladi naqd pul olish. Lekin sizlardan olgan naqd pulni ham o'sha chilanganlar borib, o'sha paynetga tashlab, yechib olib, keyin anov qiladi. Avtomatlashtirilgan tizim. Hayır, yorulmuşluk payı, o'zi gaz necha oydan, qancha vaqt davomida yetkazib turdi? Gazimiz 40-45 kunlik gaz turmuş kelyapti. Qish vaqtlar, hozir yoz vaqtida 50 kunga qarab boryapti. Sababi bu Qashqadaryodan keladi, havoni issiqligi uchun gaz tashish mashinalari faqat kechqurun yoki ertalab xizmat qilyapti. Shuning uchun keyin Anamlarımın kartlarıya kulli taşımayıp, şunun hesabından oralı masabası doğru bir şekilde çözülüyor. Yani sorumuz bu arada, yani şu filtreyen gaz bu içe. Karan, filtreyen gaz zirleri, şey, balonda onu hacim bulabı uzun doğru mu? Malum doğru bu çoğuda ilerdi. Bana şu gaz, ahalıya neçen gün yetişkiriz asıl? 45 gün yani. 45 gün yetişkiriz. Lekin mana shu 10 kunga borib, 15 kunga borib tugab qolish holatlari kuzatilyapti. Mana shu holatda siz qanday javob beradi? 10-15 kunga tugashi bu iste'molchining o'ziga bog'liq. Uni
gaz plitasini buni qoyitirishanimiz bo'ladi. Nima deydi o'sha? Reduktor yoki shlangalarda, mana ko'p bo'ladi shlangalarni qo'yadi, necha yilda bu almashtirmaydi. Bir joyda butichka bo'lib chiqib yotadi, kechaga kimiz. Gaz balonimizni yoqmaganda u chiqib yotganda aytganingizdek bo'lmaydi. Keyin ko'pchilik hammomlarga yoqyapti hozir bir oy qilib. Bu ovqat pishirish uchun bitta xonadonga bir marta bir oyga beriladi. Hozir hammomlarga hozir mana shuncha bitta xonadonga bitta iste'molchi bitta. Yo'q, o'sha gaz balonimiz uchun. Talabam, ana shuning uchun mana shu prezidentimizni 2020-yil 8-oktyabrda qarori avtomatlashtirilgan tizim. Bu degani o'sha 4 ta baloni bor ham bitta karta oladi. Bitta balonga bir marta. Bitta oyga shuruqdagi ishlasa bo'laveradimi? Yo'q, bo'lmaydi. Bitta mana 646-chi qaror bor Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 10-oktyabrdagi qarori. Har bir xonadon, ya'ni bunaki kadastr deymiz-ku, har bir kadastrga bitta balon faqat ovqat qilish uchun beriladi. Siz yana bir savolimiz bor, mana shu gaz balon bo'yicha. Gaz balonlarda mana bu buzilish holatlari bo'ladi-da. Unda gaz chiqib ketadi, qandaydir bir texnik tomonlama. Mana shu holatlarda aholi kimga murojaat qilish kerak va mana shu holatlarda necha kunga yetkazib berilishi kerak? Aholi 104 raqamiga murojaat qiladi. Gaz qachonki sariqib chiqsa 104 raqamiga o'sha avariya dispetcher xizmatiga murojaat qiladi. Uni avariya dispetcher xizmati borib balonni olib keladi. Qachonki o'sha balonni almashtirib boshqa ta'minlanganiga yana yaqinda bitta holat bo'ldi-da, men o'zimizni qishloqda shunday murojaat qildi. Qilgandan keyin ham 2 kun 3 kunga cho'zilib ketdi-da. Mana shunday holatlarda kim javob beradi aslida? Ya murojaat endi aholini o'zi ham masalan balonni olgandan 2-3 tala balon deyapti-ku mana shu aytyapti. Olib qo'yadi mashinaga kelgandan, olib qo'yadi-da oradan 1 oy o'tadi, 20 kun o'tganda ikkinchi balonni qo'yadi-da bu nosoz chiqdi deydi-da bizga murojaat qiladi. Lekin u o'zi o'sha balon ko'chasiga kirib borgandan keyin chilangar kirib uni o'rnatib, bu yerga ko'rib, tekshirib beriladi. Agar o'sha zahoti birak chiqsa, uni yana boshqasiga almashtiradi va balon qaytarib topshiriladi. Endi masalan mana shu narsalarda mana Qozog'istonda nima qilib ko'rildi, suylashtirib boshladi. Bizlarda qanaqa yechim bor shu? Umuman aholi gaz bo'yicha muammosi bo'lmasligi uchun. Bizlarda xususiylashtirish boshlandi. Hozir Samarqand Genes deydi, o'sha eng katta gaz o'ldirish inshootini xususiylashtirib oldi. Kuni kecha kelib bu Paxtachidagi o'sha inshootni ham kadastrlar bo'yicha bu ham xususiylashyapti. Xususiylashadi, shu sentyabrgacha xususiylashadi. Xususiylashgandan keyin narx-navoda ko'tarilish holatlari kuzatilish mumkinmi? Narx-navolari endi agar birjaga o'tkazsa ko'tarilish mumkin, chunki birja o'ynab turadi. Lekin bu prezidentimiz shu nima bo'lsa ham xalqqa yordam, xalqqa yordam bo'lsin. Hozir mana shu gaz balloni ham tabiiy gaz ham 5 yildan beri ko'tarilgan yo'q, bir xil narxda. O'zi zarariga ishlayapti. 5 yildan beri bir xil narxda turibdi. Bu xalqni qiynab qo'ymaydi, baribir xalqqa ma'qul narx qo'yiladi. Bitta gaz balonda qancha hajmda gaz bo'ladi o'zi? 20 kilo bo'ladi. Gaz balonini 19 kilodan 23 kilogacha o'shani ustida masalan har bir ko'chalarga boradigan mashinalarda tarozisi bor. Aytsanglar, sal ishonchingiz yo'qmi? Tarozisi bor, sizga qo'yib o'lchab beradi. Demak, ahvolda balonni ustida kilogram o'shasiga yozilgan balon kilosi masalan 19 kilo. Ichiga 20 kilo, 39 kilo chiqishi kerak. Demak o'shandan kam chiqsa balonni almashtirib boshqasini olish haqqi bor. Yo'q, undan kam chiqmaydi. Chunki o'lchanib solinadi. O'lchanib solinadi. Tizimlab turadi, kiloga qarab solinadi.